Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda men sizlarga Adobe Photoshop dasturida ishlashni o'rgataman. Avval Adobe Photoshop dasturini ishga tushirib olamiz. Mana Adobe Photoshop dasturi ishga tushdi. Adobe Photoshop dasturi Adobe System Inc. kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan. Ushbu dastur yordamida biz rasmlarni tahrirlashimiz, eski rasmlarni tiklashimiz, o'zimiz rasm yasashimiz, reklamalar tayyorlashimiz, rasmlarga effektlar berishimiz mumkin, rasmlarni har xil ranglarini boyitishimiz mumkin, rasmlarni qaytadan o'zimiz ishlab chiqishimiz ham mumkin. 3 xil grafika bor: rasterli grafika, vektorli grafika hamda fraktal grafika. Adobe Photoshop dasturi rasterli grafikaga misol bo'la oladi. Adobe Photoshop dasturining yuqori qismida sarlavha satri va Windowsga taalluqli tugmalar joylashadi. Sarlavha satridan so'ng menyu satri joylashadi. Adobe Photoshop dasturida 9 ta menyu joylashgan: fayl, grafika, obraz, slot, viber, filter, vid, okno, bo'lmish. Va ushbu ko'rib turgan maydonimiz ishchi maydon. Uning mana bu chap tarafida instrumentlar paneli, o'ng tarafida navigator darchasi tasvirlarni o'lchamini kattalashtirishda hamda uni boshqarishda xizmat qiladi. Ushbu darcha yordamida biz ranglar bilan ishlashimiz mumkin. Keyingi darchamiz story darchasi bo'lib, tasvir ustida qilingan barcha amallar story darchasida ro'yxatga olinadi va xohlagan paytda story darchasi orqali amallarni o'zgartirishimiz mumkin. Keyingi darcha bu slot darchasi bo'lib, ushbu darcha bilan biz qatlamlar bilan ishlaymiz. Ya'ni qatlamlarni o'chirishimiz mumkin, vaqtincha uni qulflab qo'yishimiz mumkin va qatlamlarni joylashini ketma-ket tartiblashimiz mumkin. Instrumentlar paneli bilan tanishtirib o'tsam, birinchisi prямоугольник деление. Klaviaturadan M harfi orqali belgilanadi. Bu tugma orqali biz tasvirlarni shu belgilangan maydon ichida ishlashini ta'minlaydi va bajarilayotgan ishlar shu belgilangan maydon ichida yoki belgilangan maydon tashqarisida amalga oshiriladi. Buni ana 50 pikselli deliniya ko'rinishi ham mavjud. Bu yordamida rasmlar belgilab olinadi va xuddi o'sha amal bajariladi. Keyingi tugmamiz Reshape. Klaviatura orqali V tugmasini bosish orqali amalga oshiriladi. Ushbu instrument yordamida belgilangan maydonda yoki belgilangan qatlamni siljitishni ishlatamiz. Keyingi tugmamiz Lasso. Klaviatura orqali L tugmasini bosish orqali amalga oshiriladi va bu tugma orqali tasvirlarni turli shaklda belgilash uchun xizmat qiladi. Keyingisi volshebnaya palochka. Klaviatura orqali W tugmasini bosish orqali amalga oshiramiz va bu tugma bir-biriga yaqin bo'lgan ranglarni, piksellarni, maydonlarni belgilashda ishlatiladi. Keyingi tugmamiz fragment. Klaviatura orqali K tugmasini bosish orqali amalga oshiriladi va bu tugma tasvirni bo'yashda ishlatiladi. Keyingi tugmamiz abreska. Klaviatura orqali S tugmasini bosish orqali amalga oshiriladi. Ushbu asbob yordamida tasvirni chetlarini, keraksiz qismlarini kesishda ishlatamiz. Keyingi tugmamiz karandash. Bu tugma yordamida kerakli chiziqlarni chizishda ishlatamiz. Keyingi tugma kis. Bunda ham ranglarni bo'yash uchun ishlatamiz. Bu tugmamiz tasvirni dastlabki ma'lumotiga asosan ishlaydi. Keyingi tugmamiz shtamp. Ushbu mana klon shtampimiz tasvirni kerakli bir bo'lagidan nusxa olishda ishlatiladi. Keyingi tugmamiz lastik. Bu tugma yordamida tasvirlarni o'chirishimiz mumkin. Va keyingi tugmamiz gradient yoki zalivka. Bu tugmalar orqali ranglarni bo'yashda ishlatamiz. Zalivka tugmasi orqali biz ranglarni belgilangan maydonchadagi ranglarni bo'yashda ishlatamiz. Gradient orqali belgilangan maydondagi ranglar kombinatsiyasini bo'yashda ishlatamiz.
keyingi tugmamiz bu piksellardagi ranglarni yorqinlashtiradi. Zatemlik tugmasi piksellardagi ranglar qoramtir tus oladi. Buka yordamida tasvir ustida harakatlanganda ranglar miqdori kamayadi. Agar bir joyda ko'p aylantirilsa, tasvir kulrang tus oladi. Ushbu ko'rib turgan tugmamiz text tugmasi bo'lib, bu tugma yordamida biz rasmlar ustiga matnlar kiritishimiz mumkin bo'ladi. Mana bu yerda mana gorizontalni text, vertikalni text, gorizontalni text maska, vertikalni text maska tugmalari ham mavjud. Bu tugma orqali biz matnlarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi tugmamiz razmetiya. Ushbu asbob yordamida tasvirlarning yorqinlik darajasi pasayadi. Keyingi tugma raskers. Ushbu asbob yordamida tasvirlarning yorqinlik darajasi ortadi. Keyingi tugmamiz palettes. Ushbu tugma yordamida tasvirdagi ranglar chayqatilib, ranglar chegaralarini bir-biriga qo'shishga xizmat qiladi. Keyingi tugmamiz contour. Выделение контур, частный контур. Выделение контур у ёки бу перо билан чизилган чизиқларни тахрирлашда хизмат қилади. Кейинги тугмамиз прямоугольник. Клавиатура орқали U тугмасини босиш орқали амалга оширилади. Кейинги тугмамиз перо. Ушбу қурол ёрдамида биз тасвирларни чизиб белгилаб олишимиз мумкин. Ушбу тугма ёрдамида биз асосан тасвирларни kerakli qismini belgilab qurib olish uchun foydalanamiz. Keyingi tugmamiz pipetka. Ushbu tugma tasvir asosiy yoki fondagi rangini o'zgartirishda ishlatiladi. Keyingi tugmamiz lupa. Klaviatura orqali Z tugmasini bosish orqali amalga oshiriladi. Ushbu tugma yordamida tasvirlarni kattalashtirish, kichiklashtirish mumkin. Alt klavishi bilan birgalikda kombinatsiya qilinganda ushbu amal diskarsi bajaradi. Ya'ni lupani o'zini bosganimizda ta'sir kattalashsa, alt tugmasini bosib turish orqali ta'sirimiz kichiklashadi. Keyingi tugmamiz ruka. Klaviatura orqali H tugmasini bosish orqali amalga oshiriladi. Va ushbu tugma amalga oshirilgandan so'ng sichqonchani chap tugmasini bosish orqali yoki bo'lmasa Parabel tugmasini bosib, sichqoncha yurish orqali tasvirni harakatlantirishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi ko'rib turgan ushbu oynachada rang, bu asosiy rang hisoblanib, bu rang orqali tasvirimizni bo'yashda xizmat qiladi. Keyingi rangimiz esa bu fon rangi hisoblanadi. Asosiy tugmalar biz ishlatadigan ana shu. Keyingi darslarda biz sizlar bilan qanday qilib tasvirlarni qirqish va tasvir ustida amallar bajarishni ko'rib chiqamiz.